Assalomu alaykum. Nimaga bo'rilar sirkda o'ynashmaydi? Bo'ri bu g'ayrioddiy hayvondir. Ular o'zlarini faqat birgalikda yaxshi his qilishadi. Bo'ri to'plami bu har bir hayvonning o'ziga xos ijtimoiy roli bo'lgan yuqori darajada ijtimoiylashgan guruh. Yolg'iz hayvon tabiatda omon qolmaydi. U hamma joydan quvib chiqariladi. Shuning uchun bo'rining hayoti guruh bo'lib yashashga bog'liq. Shunday qilib, sirkda mashq qilish uchun sizga bitta bo'ri emas, balki butun suruv kerak. Ammo bu mumkin emas.